Hurmatli tadbirkorlar, mana Kitob bozoriga, Xudo xohlasa, 26 metrga 5 metrli ko'chma do'konimiz tayyor bo'ldi. Bu общий 6 ta xona: 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta xona общий. Общий 6 ta xona, китайский корона, mana мокрый mebel kombinatsiya qilib, chiroyli qilib taxlab berdik mana. Ichlarini ham olaman. Ichlari sendvich paneldan. Xo'p. Hammasini ichi bir xil. Hammasini video qilyapmay, bittasini video qilaman, уже hammasi bir xil. Mana oxiridagi xonani ola qolay. Mana oldilari alyumin profil, antrazit. Mana sendvich panel 7 li, devor 7,5 li, tom 10 santimetrli sendvich panel. Polimiz MDF, mana laminat. Oldilari mana seli oyna. Mana orqada форточка bor, tepalar mana profildan ishlangan, Xudo xohlasa. Kimga shunaqa endi do'konlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar, kelishtirib, respublika bo'ylab доставка, установка qilib beramiz. Mana общий ko'rinishi, mana yonboshlarini ham olaman. Mana sifatiga o'zlari baho berasizlar. Mana.